أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك degan amallar bilan tanishamiz ehtiyot bo'lish uchun. Birinchisi, kunduzi jinsiy yaqinlik qilish, ya'ni tong otgandan boshlab quyosh botgungacha bo'lgan vaqt orasida jinsiy yaqinlikdan uzoq bo'lish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bu juda xatarli narsa. Kimki Ramazon ro'zasi asnosida ushbu gunoh ishni qilsa, uning ana shu ro'zasi botil bo'ladi, ana shu kungi ro'za. Va u odam Allohga juda ham qattiq yolvorib tavba qilishi, buzilgan ana shu ro'zasini buzilgan bo'lsa ham oxirigacha davom ettirib qo'yishi kerak bo'ladi va Ramazondan keyin yana qazosini ham tutib berish kerak bo'ladi va shu bilan birga kafforatini ham to'lash vojib bo'ladi. Kafforati nima? Ramazon ro'zasini jimo jinsiy yaqinlik bilan buzgan odam birinchi o'rindagi uning zimmasiga yuklanadigan kafforat bitta qul topib o'sha qulni sotib olib ozod qilish. Agar o'zini qo'lida qul bo'lsa, shundoq o'sha qulni ozod qilib olish kerak. Endi agar qul topolmasa-chi, hozirgi zamonda qul degan narsa qolmagan desa-chi, unda ikkinchi kafforatga o'tadi. Bironta qul ozod qilolmaydigan odam Ramazon ro'zasini buzib qo'ygan jinsiy yaqinlik bilan endi uni kafforatini to'lash kerak. Qul desa qul yo'q, qul ozod qilolmaydi. Bunday odam 2 oy ketma-ket ro'za tutib berishi farz bo'ladi. Bir kunlik Ramazonni uzursiz jinsiy yaqinlik bilan buzib katta gunoh qilgan odam mana shunday qattiq jazo bilan jazolanadi. 2 oy ketma-ket ro'za tutib berish shart bo'ladi, qattiq tavba qilib Allohga. Endi umuman toqatim yetmaydi 2 oy ketma-ket ro'za tutib berishga deydigan bo'lsa, haqiqatda shunaqangi toqati yetmaydigan juda ham og'ir holatda bo'lsa, bunday odam uning o'rniga 60 ta kambag'alning bir kunlik taomini berib to'ydirishi farz bo'ladi. Kafforat sifatida o'sha buzib qo'ygan farz, Ramazon farz ro'zasini buzib qo'yganligi uchun jimo bilan jinsiy yaqinlik bilan yuqoridagi avval birinchi o'rinda turadigan kafforatlarni to'lolmagan, to'lolmaydigan bo'lsa 60 ta miskinni bir marta qornini to'yg'azish kerak yoki bo'lmasam bitta miskinni 60 kun boqish kerak. Xullas 60 ta miskinni hech bo'lmasa bir marta qornini to'ydirish kerak. Mana shu uning kafforati bo'ladi. Endi ikkinchi ro'zani buzadigan amal ro'za payti uyg'oq holida o'zining ma'nisini qasddan chiqarish. Ro'zani buzadi. Uchinchi amal ro'zani buzadigan amallardan uchinchisi ro'za payti hayz yoki nifos qoni kelib qolishi ayollar uchun ro'zani buzadi. Bu ayol gunohkor bo'lmaydi. Lekin bo'ldi, ro'zasi buzildi, to'xtaydi ro'za tutishdan. To'rtinchisi ro'za payti qasddan qayt qilish. Beshinchisi ro'za payti qasddan biron taomni yeyish yoki biron ichimlikni ichish yoki tutun yutish, tamaki chekish. Bular ham hammasi demak ro'zani buzadigan amallar. Oltinchisi ro'za payti ozuqa hisobiga o'tadigan ukol olish. Bu ham ro'zani buzadi. Ozuqa hisoblanadigan dori emas, oddiy ukol bo'lsa, masalan, isitmani tushiradigan, ya'ni tomirga qilinmaydi, o'sha jildni ostiga ukol qilinadigan, ozuqa hisoblanmaydigan ukol bo'lsa, bu ro'zani buzmaydi. 7-chi amal ro'za payti qon qabul qilish. Qon qabul qilish, qoni kam odam qon olib o'ziga, masalan, qon qabul qilib olishi u ro'zani buzadi. Lekin qon topshirish ixtilofli masala, to'g'rirog'i ro'zani buzmaydi. Alloh a'lam. Endi ro'za payti makruh bo'lgan amallarga ham to'xtalsak. Birinchisi og'iz ochmasdan, ya'ni iftor qilmasdan keyingi kungi ro'zagacha davom etib ketish. Visol deyiladi. Bu makruh. 2 kun ketma-ket hech narsa yemasdan ro'za tutish yoki 3 kun o'kazo. Ro'za tutish makruh deyishadi ulamolar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarini visoldan qaytarganlar, ya'ni bir necha kun ketma-ket hech narsa yemasdan ro'zada davom etaverish makruh. Ikkinchisi og'iz chayqashda g'arg'ara qilish, burunga suv tortishda qattiq tortish makruh. Ro'za ochilib ketib qolishi mumkin-da, ichiga suv kirib ketsa, xuddi suv yutib yuborgandek bo'lib qoladi. O'shani ehtiyotini olish kerak bo'ladi. Uchinchisi shahvat bilan o'pish. To'rtinchisi hojat bo'lmasa ham taomning mazasini tatib ko'rish. Beshinchisi so'lagini jamlab yutish. Oltinchisi saharlikdan so'ng tishlarining orasiga ilinib qolgan taomlarni ketkazib tashlamaslik. Makruh.
ketkazib tashlash kerak, tishni yaxshilab yuvib tozalab olish kerak, bomda turib qolishidan oldin.